Dollar, euro va rubl kursi birdan ko'tarilib ketdi. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan joriy yilning 17-oktyabr kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 16 so'mga ko'tarilib 12270 so'm bo'ldi. Euro esa 138 so'm 51 tiyinga ko'tarilib 13166 so'm 57 tiyin bo'ldi. 1 Rossiya rubli esa 1 so'm 23 tiyinga ko'tarilib 133 so'm 1 tiyin bo'ldi. Sog' salomat bo'ling, o'zingizni asrang.